barcha va barchasi tayyor. Mana shu jang boshlanishiga. Birinchi raund. Birinchi raund. Low kick bilan boshlayapti Shahzodjon Muhammadov. Va Samarqand viloyat vakili jangni partaga o'tkazishga harakat qildi va buning uddasidan chiqdi aytib o'tishimiz lozim. Ammo mana bu yerda bo'g'ish holatini yuzaga keltirmoqda. Oxirigacha uddasidan chiqa olmadi ekan. Yo'q, oyog'ini albatta o'tkazib olish kerak, ammo qo'yib yubormayapti hozir raqibini. Mahkam ushlab olgan holda Oyoq o'tkazilmasa bo'g'ish holati juda qiyin amalga oshirish tanasini bukishga harakat qilmoqda. Oyog'ini o'tkazib oladigan bo'lsa ana endi qiyin bo'ladi. Ana endi qiyin bo'ladi va urib hozir holatga tushib ketishga harakat qilmoqda, ammo taslim bo'layotganicha yo'q, qoyil qolish kerak. Samarqand viloyat vakilining bardoshiga oyoqlar qulflandi, o'tkazib qo'yadi. Hozir vaziyat juda murakkab. Imkon qadar vaqt chiqib ketdi. Qoyil mana shu pallada Ilyosjon Hasanov va endi u garddan revansh olishga harakat qilib ko'radi. Qo'lini bog'lashga harakat qilmoqda Muhammadov. Lekin uni qo'lini o'zi bog'lashga urinmoqda Ilyosjon. Ikkita zarba yon taraflama oktagondan foydalangan holda hozir chiqib ketishga urinmoqda Shahzodjon Muhammadov. Ammo zarbalar o'tkazib yuboryapti, juda og'ir va juda kuchli. Zafar Salimovni ham burchakda ko'rayapmiz. Ko'rsatmalar berishdan to'xtamayapti albatta Samarqand viloyati vakiliga. Oyoq ajoyib taraz oyog'i bilan hozir raqib qo'lini bog'lashga muvaffaq bo'lmoqda Shahzod Muhammadov, ammo bu vaqtinchalik holat. Hozir vaziyat chiqib ketishga urinib ko'rish kerak. Yon tomonlama og'ish ko'rinyapti, ammo qo'yib yubormayapti Ilyosjon Hasanov. Zarbalar albatta orasida mana shu kuchli zarbalar ham yo'llanyapti, son sifatga aylanishi kerak gap emas, tinimsiz davom etmoqda Ilyosjon Hasanov. Aylanib oladigan bo'lsa oson emas, ammo vaziyatdan chiqib ketishi mumkin. Aylanib olishi uchun esa anchagina kuch yo'qotyapti, ochig'ini aytib o'tamiz. Qo'lini bu yerda qulf solingan ekan, aylanib olishning imkoni yo'q, iloji yo'q va bir qo'l bog'langan, ikkinchi qo'l himoyada tinimsiz zarbalar yo'llashda davom etmoqda. Ilyosjon Hasanov diqqat bilan referi vaziyatni kuzatib turibdi, albatta kuzatish kerak. Mana bunday bog'lash ham mumkin ekanligini amalda o'tiryapti, ammo qo'yib yuborishga majbur, bir qo'li bog'langan. Chiqarib oldi va endi ketishga astoydil harakat qiladi. Kimurani ham orada amalga oshirish ko'rinib ko'rmoqda. Uch yarim daqiqa vaqt qanday o'tib ketganligini sezmay ham qoldik-a do'stlar. Yaxshi. Ana shunday. Ha. Bunisi bilan. Hotki juda qiyin mana bunday qarama qarshi tomonga qayrish qo'lni, sababi ana shunda katta kuch kerak, juda katta kuch kerak bunday zarbalar o'tkazib bo'lgandan so'ng kuchni saqlab olish oson emas. Kuchni qayta tiklash. Faqat kallani tetkaz olmoq. Ana shunda kallaga. Har holda noqulay vaziyatdan chiqib ketdi, ochig'ini aytib o'tamiz Shahzodjon. Qorin qismiga zarba. Tirsakda ancha ko'p zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi va qarama qarshi fikr ancha ko'p zarba o'tkazib yubordi Shahzodjon Muhammadov. Mount holatiga o'tishni so'ramoqda. Yo'q, gardda hozircha qorin va bosh qismiga zarbalar yo'llayapti.
voqealar rivojini shoshiltirmagan holda Ilyosjon Hasanov ancha qizg'in raund voqiga aylandi. So'nggi soniyalar o'tib borayapti. Va bo'ldi. Birinchi raund yakuniga yetdi. Ustunlik Samarqand viloyat vakilida. Har holda mana shuni taxmin qilsak bo'laveradi. Abdurahmon Fozilov Zafar Salimov bilan birgalikda hozir endi raundni yaxshi o'tkazdi. O'sha boshda giletinaga, ya'ni bo'g'ish holatiga tushib qolmaganligi uning omadi qaysir ma'noda va aksincha Shahzodjon Muhammadov gard holatida qolib ketayotgan bir vaziyatda raqibini bo'g'ib, uni mag'lubiyatga uchratishi mumkin edi. Oyog'ini dastavval o'tkazib olmagan edi. O'tkazib olgandan keyin ham bardosh berdi. Mana e'tibor qarating. O'ng qo'l zarba yo'llayotgan bir vaziyatda jangni oyoqqa tashlangan holda jangni parterga o'tkazayotgan bir vaziyat guvohiga aylanyapmiz va undan so'ng yuzaga kelgan holat. Mana bu zarbalar anchagina og'ir, anchagina kuchli. Demak, aylama zarba Shahzodjon Muhammadov ijrosida. Yana jangni parterga o'tkazdi. Yana mana shunday harakat aylantirib tashlashga harakat qilib ko'rdi, ammo yon taraflama nazoratga o'tib olishga muvaffaq bo'lmoqda Hasan. Qorin qismiga tizzada zarba. Endi bo'g'ish juda qiyin bunday holatda gardga o'tkazib olmoqda raqibini. Juda qiyin bo'g'ish. Va ikkinchi raund ham deyarli birinchi raund ssenariysi ostida o'tishi mumkin. Va klassik uslubda aralash jang san'atlari klassikasida qorin va bosh qismiga garddan zarbalar yo'llayapti. Vaziyatni nazorat qilmoqda. Parter qanchalik muhim ekanligini mana shunday palada bilib olishingiz mumkin, do'stlar. Aralash jang san'atlari. Shahzodjon Muhammadov yo'l qidiryapti, axtaryapti. O'ziga xos usul qo'llagan holda vaziyatni o'zgartirishga urinmoqda. Kuchli kuchli zarbalar o'tkazib yubormoqda. Diqqat bilan referi vaziyatni kuzatyapti. Mayli, hozircha haligi muvozanatdan chiqaradigan bo'lmasa ham yana bir boyat o'taman. Bunday zarbalar soni sifatga aylanadi. Oxir-oqibat. Bo'sh ham deb bo'lmaydi bu zarbalarni. Qo'lini astoydil bog'lashga harakat qilmoqda. Faqatan biroz imkon berdim, darhol zarba. Hasanov ijrosida. Biroz fursat yuzaga keldi va ajoyib tarzda qo'lini bog'lab olyapti. Mana bu nuqtada zarbalar yo'llash imkoniyati bor. Juda og'riqli chap qo'l. Juda kuchli zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lyapti va referi vaziyatga aralashadigan payt ham keldi chamamda. Agar qo'lini chiqarib olmaydigan bo'lsa, chiqarib oldi Shahzodjon Muhammadov. Va davom etiryapti. Zarbalar yog'di usun. Opa! Yaxshi, zo'r ishlayapsan. Kallaga
Endi bermasa kerak barbo oyog'ini chiqarib olishga. Aylantirib tashlashga harakat qilib ko'rdi. Endi oktagon chetida chet yordamida buning ham dastan chiqmadi. Ko'rganmiz mana bu tariqa raqibni aylantirganligini, ammo mushlash mumkin emas. Mount holatiga o'tib olishini so'ramoqda Zafar Salimov. Jangchidan Xabgard yana qo'lini bog'lashga harakat qilyapti. Undan chiqadigan bo'lsa yana bir qancha chap qo'l yon taraflama zarbalarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bog'ladi, bog'ladi qo'lini. Mount so'ramoqda hamon. İkkita zarba tizzada qora qismiga uchinchisi qoldi. Davay, davay, kalena. Jang davom etadi. Hozir oyog'ini o'tkazib oladigan bo'lsa, yaxshi holat yuzaga keltirishi mumkin edi. Navoiy viloyat vakili ammo udasdan chiqa olmadi. Yana vaziyatni o'zi uchun qulaylashtiryapti yon taraflama nazorat va ikkinchi raund ham yakuniga. Ochig'i hozir Shahzodjon Muhammadovning burchagi nimadir o'ylab topish kerak. Biroz muvozanatni ham yo'qotgan murakkab holatda. Birinchi navbatda o'ziga keltirish lozim, birinchi navbatda. İkinci navbatda mana shu takedown'ga bo'lgan hujumlardan, takedown'ga o'tkazishlardan qanday himoyalanishni ko'rsatishlari lozim bo'ladi. Aks holda vaziyat juda og'ir qizil burchakdagi jangchi uchun. Tanaffusga ajratilgan vaqt yakuniga yetdi. Va uchinchi raund. Hay Kikin masofani saqlab turibdi. Ilojon Hasanov va payt bo'lyapti. Tushunarli. Hasanov hozir payt bo'lyapti. Imkon qadar jangni parterga o'tkazish uchun fursat qidirmoqda. Shunda jangni parterda oson nazorat qila olishini va mana shu yerda zarbalar yo'llashini middle kick va navbatdagi takedown mahkam bog'lab oldi qo'lini chiqarib oladigan bo'lsa yana Samarqand viloyat vakili jangni nazorat qilishi mumkin bo'ladi. Yo bu yerda bo'g'ish holati yo'q. Bo'ldi. Endi vaziyatni o'nglash ochiqni aytib o'tamiz. Shahzodjon Muhammadov uchun juda qiyin bo'ladi. Davom etyapti mana shu turimni. Yaxshi, ha, ha, vot. Ha, shunday, yaxshi. Tekkiga, tekkiga.
qasdi senga qarang. Gardan hab gardga o'tib oldi. Va mount ko'rinish bo'ladimi yo'q yana gardga qaytmoqdi mana bu yerda. Kimura qarshi mumkin. Qaysidir ma'noda Shahzodjon Muhammadovdan ammo Ilyosjon Hasanov hamon vaziyatni nazorat ostida ushlab turibdi. Fozilov va Zafar Salimov tinimsiz ko'rsatmalar berishda davom etyapti. Hech qayerga shoshilmaydi. Ammo referi jangni turgan holda o'tkazishga ham yo'l qo'yish kerak emas. Orada faollik o'tkazadi, kuchni saqlab qoladi. Jangda g'alaba qozonyapti, uchalar raundni ham o'z nazoratida o'tkazyapti. Bu yerda ortiqcha harakatlarga umuman o'rin yo'q. Kimuraga o'tkazib olishga harakat qilmoqda qo'lini. Endi so'nggi umid albatta. To'xtamayapti, chiqib ketishdan. Aslo nima bo'ldi? Yo'q, bermaydi, bermaydi. Albatta Hasanov bermaydi, yana o'ng qo'l. Jangning boshida oxirgacha. Ha, mana Fozilovning ovozi eshitildi. Abdurahmonning Zafar Salimov to'xtamayotgan edi. Nahotki. Yo'q, yo'q. Qo'lini yana bog'ladi. Bu safar endi o'ng qo'lida zarbalar yillashga muvaffaq bo'lmoqda. Og'ir zarba. So'nggi daqiqa boshlandi. Qo'yib yubormaydi. Endi hech qayerga qo'yib yubormaydi. Raqibini. Soniya vaqt qolmoqda. Birgina imkoniyat bor edi. O'sha birinchi raund boshlanishida giletinaga tutib olgan bir holatda raqibini mag'lubiyatga uchratishi mumkin edi. Hozir mauntga o'tadimi, yo'qmi, bu unchalik ham muhim emas. Sababi 10 soniya vaqt qolmoqda bu jang yakuniga yetishiga. Va barchasi ayon, barchasi tushunarli. Yana so'nggi soniyalarda faollikni oshirib qo'ymoqda Ilyosjon Hasanov. Va bo'ldi. Jang yakuniga yetdi. Kechaning 3-chi jangi ham yakuniga yetdi. Va sportchilar darhol bir-birlariga minnatdorchilik bildirishmoqda. Mana shu bahs, mana shu jang uchun og'ir kechdi. Takroriy lavhalar do'stlar. Saygılar.
Demek hakemlerinin kararı. Endi ochiq uzoq o'ylanadigan holat ham yo'q, lekin barchasi mana shu taqdirlash marosimi ham bo'lib o'tishi lozim va bunga tayyorgarlik ko'rish kerak. Uçaklar 3-0 hisob bilan ko'k burchagi jangchi Hasanov g'alaba qozondi. Elyosjon Hasanovning qo'li baland ko'tarilmoqda. Samarqand viloyati vakili Abdurahmon Qoziyev Zafar Salimov ishtirokida taqdirlash marosimi Buxoro viloyati bo'lib o'tmoqda. Mirali Muhammadjon Tamurayevni taklif etamiz. Yana bir bor ruxsat qo'yamiz azizlar.